O'sha uchun aytishadi, qadrli obunachilar, hech kimni o't balosi, suv balosidan o'zingiz saqlagin deb qaranglar holatni. Odamning yuragi yig'laydi, yuragim yig'lagim kelyapti. Bunda shu darajaga chiqib, shu darajaga erishgan tadbirkorlarga ichim achishyapti. O'zim ham tadbirkorlik qilyapman. Alloh saqlasin. Kommentariyada Maksimani Alloh sabr bersin deb yozib, namanganliklar Iminni Shamshiboydagi biznesmen akalarimiz Alloh sabr bersin. Akalarim, opa-singillarim, Alloh sabr bersin. Like bosib qo'yinglar, kanalimizda yangilar Vodiy ahli kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Bitirganlik. Tomonlar yuzaydan ol. Hayır. Yaqinlat. Hayır. Orqadan mana chiqarishni, bu yerga nonni jo'nadi. Tomonlar kirib o'tsa bo'ladi-yu. Asarlik, ana ma'mulaga ketdim. Yomon bir qo'ldan. Bak o't ketmasa kerak bu ratga. Voy, bilin. Mana shuncha pajarni oshib. O'zi ham bir 20 metrda do'kon yonitish kerak. Achinarli holat. Bilmayman nima bo'libdi. Nega mevada u bo'libdi, ziyonga kirib ketibdi. Deyveramiz, mana shunaqa Allohni balosidan odamni asrasin-da. O'zi nima bo'layotganini undoq bilaylik-chi, kesib yo'llarimiz. Juda ham olov qattiq. Katta olovda yonibdi. Nimadir. Allohni o'zi asrasin, hamisha Alloh panohida bo'linglar do'stlar. O'zingizni ehtiyot qiling. Yordam kerak emasmikin deb kelsa, o'zi allaqachon xodimlar o'zi. Xodimlar yig'ilgan o'zi tegishli odamlar kelibdi. Alloh sabr bersin shu egalariga. Allohni o'zi asrasin. Namangan yonitgan boshqa deya bay. Alloh sabr bersin o'ylayman. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bunaqa yong'inni deyarli
Anchadan beri ko'rmaganmiz. Alloh hammaga sabr bersin.